Dilshod aka, muncha qaltirayapsiz? Xolidajon, с днем рождения. Judayam hayajondaman. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Mana sovg'a senga. Seni sevaman. Chal, chal, chal. Ko'ngil torimni chal. Ko'nglimdagi Voy, ular Yilmurod aka menga telefon sovg'a qilibdilarmi? Voy! Sevgilimni ko'rdingmi? Ha, o'lding qaltirab. Lekin sen zo'r chalding. Xuddi avnikini chalgandek bo'lding. Kimnikini? Bitcoinnikini. Yur, endi man senga yuriyman. Yuriysanmi? Ha, Toyir Masanikida yur. Endi sevgilimni nima qilaman? Uylanasan. To'ydan keyin zo'r bo'ladimi? Va Toyir Mazza 300 gramm kolbasa qovuring tuxumcha bilan. Buxankamay. Buxanka chimki salat bilan. Lekin yomon chalar ekansan. Chalishga usta ekansan. Qayerda o'rganding? 4 yil konserva bankada nimaga o'qidim man? Konservat banka? Konservatoriya. To'g'ri. Qanday chalyapsan sen bunda? Qilyapsan? Ichingga tortasan, tashqari chiqarasan. Tushunayapsanmi? Ko'rasan bitta. Yo'q, men chalolmayman. Tabrik, tabrik. Qaranglar, man tug'ilgan kunimga telefon sovg'a qilishdilar. Voy qizim, umring ham mana shu telefonday chiroyli bo'lsin, baxtli bo'lgin, qizim. Aytganingiz kelsin. Bu o'zi qanaqa telefon ekan? Nomi nima ekan? Bu Honor, hozir trendda. Voy. Qani, qizim, bir oilaviy rasmga tushaylik. Voy, qorong'ida xira tushadi. Nima deyapsiz, xolashka? Bu обед ga ham, qorong'iga ham kamerasi чётко oladi. Mana. Ha, mani ko'zim yumilib qolibdi-ku. Nima deyapsiz, xolashka? Bu telefonda ortiqcha narsalarni kesib tashlasa bo'ladi. Mana, sizni kesib tashladi. Voy, o'zim ham bu uyga ortiqcha odamman. Kesib tashlaveringlar. Man ketdim. Bekor kesdingda shuni, qizim, shu ko'zini ochib qo'ysang bo'lmasmidi? Elmurod, 12 600 bo'lib tashladi. Yo'q, nomucha qilma. Tuxum oshdimi? Kolbasa oshdi. Kolbasa shuncha oshadi. Ha, kolbasa halolda. Ha, halolimi? Hozir telefonni to'layman. Ya tavba. Ya tavba. Xolidani tug'ilgan kuniga pilchi shokolad oluvdim. Adashib telefonimni berib. Yo'q. Ye, chumo. Hozir olib kelamiz. Putin nimaga ushlab ketdi u? Foto no Natal, foto Otam degan telefon qilib ko'taray, qani. Elmurod, qayerdasan, eshak? Velik qani, eshak, velikni olib kel. Adash tushibdi chog'imdan. Foto no Ano Novo, foto no Natal. Assalomu alaykum. Xolada uyushga. Telefonni ber. Honor telefonni ber. Telefonni ber! Ha, yo, garanik oladi o'zini. Men senga pilchi shokolad olgandim tug'ilgan kuningga. Telefonni adashib berib yubordim. Men bor uzr, yoqimli ishtaha. Osh qilmadinglar.